Rem ishlab chiqaradigan zavod, fabrika. Grand City hamlar. Ko'pchilik qopladi mana. Mana. Hajmni ishlab chiqaradigan liniya. Zavod. Degan bo'lsa, quyonni ham ishlab chiqarish. Bilki. Shaklni bu shaklda qilib beradi. Trassa.